Nimalar bo'lib ketganligini ko'rib qo'rqib ketmanglar, lekin ko'rsatishga majburman. Xullas, do'stlar, hammasi yaxshi bo'lib ketadi inshaalloh, duo qilib tursalaring, tuzalib olib qaytaman. Yangi yillaring hammaga muborak bo'lsin. Inshaalloh 2026-yilda hamma o'ylagan maqsadlariga yetsin, hech kim bunaqa kasal bo'lmasin, hech kimning boshiga bunaqa pullar tushmasin. Lekin hech kimdan yordam so'ramayman do'stlar, bunaqa pul qo'yib karta qo'yish yo'q, unaqa noto'g'ri tushunmanglar tag'in. Qaytaman, o'zlaring ko'ringlar mana Solijonov Nodirbek. Hammasini beli qismlari ozgina grija paydo bo'lyapti ekan. Endi hamma narsani ko'rib boramiz ekanda, shuncha qiyinchiliklarni. Yaxshiyam Hindistonga ketib qolmaganmi? Alloh shunday qarang qaytarganmi? O'zimni vatanimda shu ko'rgiliklar bo'lyapti. O'zim vatanim